Said Ahmad. Jimjitlik. Ba'zida jimjitlik bu faqat sukunat emas. Bu ichingizdagi alam, adolatsizlik qarshisidagi aytilmagan so'z. Tolibjon chet eldan qaytgan, lekin vatandagi haqiqat unga zarba beradi. Bir vali hokimiyat ishtiyoqi bilan qon to'kishga tayyor. Azizbek begunoh bolalikdan ayrilgan. Ko'zlarida mingdar, u jim ammo yuragi qichqirardi. Jimjitlik qishloq ustida sukunat suzadi. Ammo bu sukunatning ortida zulm, xiyonat va faryod yashirin. Hamma jim, lekin jimjitlik doim jim qoladimi? Bu sukunat abadiy davom etarmikan? Aziz kitobxonlar, ushbu romanni o'qib chiqing va o'zingiz uchun romandagi yashirin sirlarni oching.